Oldindan aytay, savdo davomi Instagramdan chiqib qolishi ehtimolingiz kattaroq, aka. Yo, endi mana buyoqqa ko'pchilik telefonga video oladida, kimdir telefondan chiqib ketib qolishi mumkin savdamiz. Ha, shu to'g'ri aytgan gap. Boyaq fol ochadida ko'p. Bitta kuningda 130 million naqd pul beraman. Yo, 130. Ochiq gap. 35ga o'zicha hozir ham. Kim so'radi? O'sha yerdan qarshilik bor. Hozir man gapirayotganda aytgan so'z u olmaydi. Yo'q, u emas. U faqat gapiradi. Qiynamay sizni man bitta savol beray sizga. 135dan nima o'tib bera olasiz? Endi qo'lni bering. Savdoda 132 million naqd pul beraman. Berasizmi? Mandagi mashinalar baraka deydiki, man bu yoqdagi odam oladimi, kim olishidan qat'iy nazar, hech kim olmasa ham siz pulini olishingiz aniq. 34 bo'lsa beraman, bundan ziyod bermayman. Bitta мужик cha yuring. 33 bo'lsa, mana erkakchalar 33 bo'lsa olaman, aka. Kim olsa oldi, olmasa man kissamdan pul bermayman. Faqat baraka desa baraka deb ayting. Baraka, baraka. Akalar, 2024 родной mashina, bitta qirig'i bor. Kosmetika qilsa chiqadi. 133 million bo'ldi. 2024, 15 ming yurgan. Kimga qiziq bo'lsa, mana mashina.